qizlar mana shu yerda yorug'lik yaxshida, sizlar bemalol ko'rasizlar. Dog'larim, ajinlarim. Endi bu ajinlarimni ancha yo'qotganman Atomini Absolut seriyasi bilan. Bugun baza qilmayman makiyajda, bugun faqat SPF qilaman. Bu SPF ham как раз baza pat makiyaj vazifasini ham bajaradi. Quyoshdan ham saqlaydi sizni 50+ и namlantiruvchi SPF ga 3 в 1 ham namlantiradi, ham ajinlar bilan kurashadi. Ham mimический ajinlaringizni yaxshilab beradi. Mелкий ajinlarni, chuqur ajinlarni ham даже. Ham baza pat makiyaj vazifasini bajaradi. Menimcha bunaqa lechebniy SPF ga ko'rmagansizlar. Lechebniy SPF ga qizlar, prям lechebniy. Bizda hamma narsa shunaqa, ximikatsiz. Klubol. Qizlarjonlar, bugun luminiosim mana tugab ketgan. 2 yil bo'ldi bu luminos olganimda. Sizlar uchun bu bilasizlar qimmatroq narsa, zapaskali variantini zakaz qilaman. Отдельный zapaska variant bo'ladi. Bu arzonroq tushadi sizlarga. Bilasizlarmi, masalan, cho'ntaklaringizni o'ylayman. Pul uchun ishlamayman. Xohlasangizlar bunaqa zapaska variantini olsangizlar arzonroqqa chiqadi. Bunaqa shishali, oynali nima kerak sizlarga. Buni tugasa ham hozir sizlarga qanaqa yotishini ko'rsataman. Mana e'tibor bergan bo'lsangizlar, bu luminios pudramni kushonni preslangani deyman. Ko'ramiz. Endi tugagan, menga hozir sizlarga ko'rsatish qiyinroq bo'ladi. Olishim kerak. Zo'r yopib beradi qizlar bu. Yuzni yaxshi namlangan yuzga bo'lish kerak. Yuzlaringizni yaxshi namlantirishni o'rganinglar qizlar. Yaxshi namlangan yuzga yaxshi turadi makiyaj. Bitta tarafimga sizlarga ko'rsatdim. Burnim bilan. Bu meni hacha rangim emas. 02 bu meni rangim 03. Temniy qizlar 03 olishi kerak. Lablaringiz bilan usti bilan qilasizda endi. Dog'im ko'rdingizlar, bu bitta pitno. Pomadan qaranglar, matoviy pomada bugun qizlar. Doim tint qilardim sizlarga ko'rsatardim. Bugun sizlarga matoviy ko'rsataman. Endi biz ozgina rang beramiz, chunki biz temniy qiz bo'lganimiz uchun buni oppoq qilib qo'yganmiz, ozgina qizartirib o'zimizni естественно tabiiy rang qilib qo'yamiz. Zato dog'larimiz yopildi. Yoshartirdi. Buni ham qilsak.